Assalomu alaykum abi opa, yaxshimiz o'tib ketgan bayram muborak bo'lsin. Rahmat. Sizga bayramingiz bo'lsa kerak. Tabriklayman hamma yigitlarni bayrami bilan. Navoiyda sizni kuzatyapmiz. Rahmat, sog' bo'linglar. Nima bo'ldi, ne ko'zingiz qizargan? Ne ko'zim normal, просто effekt shunaqa. Yig'lama bo'ldi. Yig'lamayapman. Siz yangi marakan sizmi? Yo'q, men yangi marakan emas, yangi marakandagi qizman. Qayerda institutdan chiqdik, abet qilishga keldik. Hali zo'r. Men gap o'rtoqlar gapiradi. Tez. Yangi klip xudo xolisi premyera bo'ladi. Kutib olsinlar bilaman. Boshqacha chiqadi bu safar. Buxorodan salom, Buxoroga ham salom. Assalomu alaykum. Sirdaryodan salom, Sirdaryoga ham salom. Hammasi yaxshi bo'ladi. Yomon bo'yapti-de. Ma bormayman soat 7 da. Assalomu alaykum. Gapiringlar o'rtoqlar. Nimadir deylik, iltimos. Nima degan savolinglar, qanaqa savolinglar bo'lsa, voy, bizam zakazimiz keldi.